300-400 dollar pulim bor. Qanaqa biznes qilsam deb bosh qotirganlar uchun mana shunaqa g'ish apparatlarimizni qisqacha video obzor qilamiz. Bu g'ish apparatlarimiz glavnisi mexanizka ishlaydi. Qanaqa elektrичество, uchatchik, kabel, mobil kilovatiga 1100 so'mdan tok to'ladigan narsa yo'q. Shuni olib borildi, bitta joyga qo'yildi va 4-5 kamas torpoq to'kildi, уже все, ketdi ish. Ketaveradi. Mana shunaqa mashg'ul apparatlarimiz. Razmerlariga kelsa, razmerlari 30 ga 40 bu. Podiyom 10. Klientimiz buyurtmasi asosida 9 talik qilib berilyapti. Mana shunaqa qalin nержавейкаlar. 2 qalin garantiya, bir umrni garantiya beriladi bu nержавейка. Mana shunday zanglamasligi. Shunaqa. Bunaqa razmerdagilarni 30 ga 40 diplomatliklarni 3 talikdan tortib 4 talik, 6 talik, 9 talik, 12 talikgacha qilib beramiz. Kichkina razmerdagilarni masalan 40 ga 20, podiyom 10 yoki podiyom 15 larni ularni 20 talikgacha qilsa bo'ladi. Undan ham kichkina paltarashka o'ynakida 25 ga 12, podiyom 7, 9 liklarni 10 ta likdan tortib 100 talikgacha bir vaqtning o'zida 100 ta g'isht chiqargangacha qilib beramiz apparatlarni. Nержавейкали qilib, shunaqa katta balonlar qo'yiladi. Qalin katta balonlar qo'yiladi. Oldingi apparatlarimiz, oldingi video YouTube kanalimizga oldingi videolar kichkina mana shunday diametri 12, 11 lik balonlar qo'yilgan. Hozir o'zi klientlar bunaqa katta balon qo'yaylik, qo'yib beringlar deganga buyurtmasi asosida mana shunaqa qilib hozir hammasi katta balonlar qo'yilyapti. Stanoglarga mana shunaqa mana. Bular 26-27 diametrli katta balonlar hammasi. Keyin nержавейкаlar oldin yuqasi qo'yilardi. 0.8 1 mm qo'yiladi. Hozir mana qalin 2 qalin nержавейка qo'yilyapti. Shunaqa. So'ng buni keyin katta yana plyusi masalan ko'p rasxod ham kerak emas. Bitta stanok olindi. Mana bu aytib o'tgandek, boshqa videolarga aytib o'tganman. 1-2-3 mashina torpoq to'kildi, sразу уже pribelga chiqib ketadi odam. Mana shunaqa razmerdagi 30 ga 40 diplomatlik g'ishtlar hozirgi kunda 2400 so'mdan sotilyapti. Shuni 400 so'mini rasxodga ajratsak ham 2000 so'mdan sof foyda qoladi. Ikki kishi bir kunga 1800 tadan 2000 tagacha g'isht qo'ysa bo'ladi. Mana shunaqa 6 talik, 9 talik stanoklarga. Chim mana bitta-bittalik qolib 2 talik urishni qo'ygandan bu 3 tur baravariga bunaqada qo'yish soni ham ko'payadi. Sredni 1,5 mingta qo'ysa 2 kishi sredni. O'shanda ham 2000 so'mdan qolgan taqdirda ham mingtasi 2 million, 3 million so'm qolyapti. 3 million so'm. Kimlardir 2000 ta ham qo'yganlar bor, 2200, 2,5 ming ta ham qo'yganlar bor. Endi kun issiq bo'ladi, baribir yozda kuniga pastian 9-10 soat ishlab bo'lmaydi. Kuniga shu 6 soatda ishlagan taqdirda ham 2 kishi 1,5 ming ta qo'ysa ham 3 million so'm chista rasxodlardan tashqari. U 2000 so'mdan hisoblansa ham sof foydani 2000 so'mdan ko'paytiramiz. 1,5 mingga уже 3 million so'm bo'ladi. 6 soat, 7 soatga bemalol sezoniga уже birinchi nima edi? Klient zakazning o'zidan bu stanok chesta pribelga qo'yib ketadi-yu. Birinchi masalan 3000 talikmi, 3,5 talik birinchi zakazning o'zidan qolgan foydadan mana bu stanok уже birinchi zakazdan o'zidan osin men okupaymisini chiqaradi. Qolgan уже sezon davomiga ketdi bag'i, ishlayveradi. 6 oy, 7 oylab, yillab ishlab beraveradi. Kimda kim mana shunaqa loyg'ish apparatlar, boshqacha razmerdagilari, endi penoblogmi, shlakoblog, gazoblog apparatlar, shunaqa loyg'ish apparat edi. Stanoklar. Shunaqa stanoklar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Nomerlarimiz описаниеga yozib qoldirilgan. YouTube kanalimiz nomi Metal Master Jasur. Nomer 97 141 89 99.